Basharang qursin degan so'zni uch xil Uch xil qilib aytamiz. Uch xil ko'rinishda aytamiz. Birinchisi jahl bilan, ikkinchisi erkalanib, uchinchisi xafa bo'lib. Yo'q, uyatsiz. Birinchisi jahl bilan birinchi. Okey, jahl. Basharang qursin! Ikkinchisi uyalib. San ayt endi jahl bilan, давай. Basharing qursin. Jahl bilan. Nima? Давай. Basharing qursin. Ikkinchisi Uyalib. erkalanib. Erkalanib. Basharing qursin. Давай, san. Basharing qursin. Bir xil chiqyapti. Uchinchisi nima edi? Yo'q, xafa bo'lib. Xafa. Basharang qursin. O'xshadi. Aktrisa. Давай. Basharing qursin. Wow! Oskar beringlar tez Homidaga. Zo'r. Like bosmagan odamni basharasi qursin. Точно.